Bizning подписчик larga bepul, bizga подписка bosilgan bo'lsa, bepul Damaschalar chiqarib beramiz. Mana 2024 Damaschamiz. Metan, pitan endi полик qilinmagan. Mana moshincha, metanlari bor, краска lari toza. Keyin mana 23 Damaschamiz. Bepul chiqarib beraman o'zimizni подписчик lar uchun. Mana Damascha. Bepul chiqadi, og'aynilar. Nima deydi? Подписка bosganlar aloqaga chiqsa, kim birinchi ulguradigan bo'lsa, o'sha odamlarga aksiya qildik, bepul chiqarib beramiz Damaschalarni. Mana 2022 Damaschamiz ham bor. Buni ham mayli, sizlar uchun bepul chiqaramiz, akalar. Mana moshincha, metan, pitan, gaz, kolonka, palonkalar qilingan. Bepul, akalar, bepul. Kim obuna bo'lgan bo'lsa, kommentariyaga olovchani qoldirasiz, telefon qilasiz, подписка bosgan bo'lsangiz, 1 so'm bosh to'lovsiz moshin qilib beraman, akalar. Подписчик lar uchun bitta aksiya.